Assalomu alaykum, avto shaharliklar, texnik ishqibozlar, sog'imizlar, sog'omamizlar. Ma'lum mashina bozori juda zo'r bo'ldi, juda qiziqarli bo'ldi. Bir odamni hayratga soladigan bo'ldi. Chunki Nexia bozoriga kirdik, Nexia'larni obzor qildik o'rtoqlar, boricha ko'ringlar, xudo xolosa mana yerda nima deyapti? BMW ham bor ekan, BMW. Xo'p, obzor qildik ularni ham. Nexia'ni o'rtoqlar Jiguli'ni puliga ham borida obzor qildik. Ishonsanglar 52 000 yurgan ekan Nexia 2. 2015 ekan holati vobshe ideal. Ularni ham obzor qilishadi. Ko'ringlar, o'tkazmasdan juda zo'r narsalar bor. Narxlar normal edi, yaxshi. Ko'rasizlar-a? Sotiladigan mashinalar bo'lsa sizlarda ham bozorga olib kelib o'tirmanglar. Uyingizda mazza qilib soting, xudo xolosa. Mana ko'rtursizlar, bozorda olib kelib o'rtalar qilib degandan uyingizda ancha odam sotdi ishini bitiryapti. Yurtdagilar mana shu nomerga mana shu nomerga aloqa qilsangiz, chiqarib beramiz o'rtoqlar. Shu bizda sotishga kelsangiz yuqori boshlig'ingiz vaqtlaringni olib qo'ymaydi. Endi o'rtoqlar haliga nima deydi? Kichkina bolalar ham biladi haliga obuna bo'lish, like bosish, aytib o'tirishim shartmi? Like bosing, obuna bo'ling, qo'ng'iroqchani bossangiz xabar boradi, u bo'ladi. Siz o'zingizlar bilasizlar. Yangi kelgan obuna, like, poddeshka, komment yozib qo'ysizlar bo'ldi. Boshlaring. Bismillah, o'rtoqlar tozasidan boshlaylik. Nexia birda mana niyat qilganlar bo'lsa, aka yiliga necha buni? Yiliga 2008. 2008 mashina ham to'liq qoldi o'rtoqlar. 2008-yil ko'ringlarchi holatini. Aka, bu qanaqa deymiz, lyuksmi bu? Yo'q. Bru 5 gibrid. Xo'p, Bru 5 motor gibrid motor ekan, ruli gidravlitskiy, 5 kondisioner aka. 5 kondisioner. Lekin birorta urilgan, nima qilgan joyi yo'q aka. Kraska yo'q, toza. Motorda ishi yo'q, men qiziq aka. Motor, xadovoy, korobka. Yo'q, hamma yo'q o'zi. Qancha yurib? Qancha bega o'tibsang? Qancha yurib qo'ydingiz aka endi? 328 000. 328 000. O'zingiznikimi? Ko'ringlarchi, bunda o'zimniki. Generalni beraverasizmi aka? Generalni ham beraveramiz. Bola kelishaveramiz-a? Oynalari mesorobka ekan. Sidini chiqqan linorim poliglar bor, xudo xolosa. Mana ko'ringlar. Zo'r. 328 736 km. Xo'p. Gaz nechta? Propan ekan bu. Nechtalik? Propan. Tabletkadan, ha? Tabletkadan. Ey, qarang. Undan qolsa joy ana shuncha qolar ekan-a. 49 ta nechta deydi buni? 47 ta. 47 ta. Qachon undan siz aka? 2 oy. Qanchaga tushdi bir sir bo'lmasa? Shu o'zi Namanganda qo'y, servisda qo'ydik. Namanganda servisda qo'ydik. Yerda bir 2 million, 2 million, 2 million 800 000. Zo'r. Xo'p, aka, endi buni xudo xolosa sotaylik. Sotgan, sotadigan qilib ayting, sotilib ketsin. Qancha nech pul deyoramiz aka? Yo'lni zaqib ayting. Xudo xolosa. Bo'lsa bo'lishini ayting aka, mashina kamiga bir o'shanga qarab telefon qiladi aka. 4000, 4300 bilan kelaversin, beraveramiz. 4000 4.5 deb kam bor deb turgan 4300 bersin, minib ketsin. Tamom. Bo'ldi, zo'r mana. Bo'lar ekan mana. Narxni dangalaytdilar. Endi aka, bu bozor emas, internetda ko'radi-da. Shunga qarab telefon qilar. 4.3ga mana 2008-yil top toza bemalol tekshirib olaveradi aka. Ha, hali o'n tekshiring. Bering telefon raqam. Telefon raqam 50-lik. 50-lik, xo'p. 570. 570. 20-57. 20-57. Ismingiz nima aka? Quvonchbek. Quvonchbek aka murojaat qildilar. Aka, bozoringizni bersam. Rahmat. Hamma dokumenti joyida aka? Hamma joyida. Orom mashina bozorida obязательно Nexia 1lardan to'xtadik. Chunki Nexia 1 ko'p va ko'pchilik qiziqyapti shu mashinalarga, chunki narxlari ham pastlayib qolgan. Xo'p, mana qaranglar. Jiguli'ni puliga boradigan bitta, bitta sustenasi yaxshi endi haligi puliga, to'g'rimi aka? Ikki xil variant. Boshlaymiz. Birinchi sal nimalarni olaylik. Yil necha aka buni? 2008-yil nima deymiz mashina haqida? Ha, mashina haqida. Holatlari yaxshi. Kraskasidan boshlaylik. Kraskasiga bir 30% bor. 30% bor. Aha. Qo'lichi xollari. Kanlatlar yangi, benzinga gaz yuradi. Bu gidravlika shu lyuks 5 kondisioner. 5 kondisioner. Aha, mana ko'ringlar. Akkumulyatorlar yangi. Akkumulyatorlar yangi. Salonlarni ko'ring. Uni ochsak. Shunga shunga bor ekan-a. Shunga bor. Videoregistratorlargacha bor. Tayyor.
Sidina chexullar qaranglar. Ishga tayyor qo'yishibdi. 2008. Yili ham eski emas ekan. Ko'rib turibsizlar. Xo'p, 482 353 km o'tgan ekan mana. Endi hali yili eskiganimga nimada? 2009-yilda to'xtagan bular, 2008 to'xtagan. 2008 oxirgi partiyasida. Oxirgi partiya. Ha, o'sha ilgilari bor mana. Tak, ana zapaska balon, gaz balon nechtagi? 100 talik gaz balon. 100 talik 33 gacha surilgan. Aynan. Adoylarda ish yo'q. Yo'q, yo'q, yaxshi, hamma yo'g'i tayyor. Ko'ring, ola mana. Aka, mana shunda olib qo'ying, opachim, shaybani olib qo'ying, 40 ta qilar chiqadi. Orqa balon mana ishlatilgan ekan, rabochi. Xo'p. Nima deymiz aka buni narxiga? 4000 ozgina kam bor. 4 ozgina kelishtirib beriladi. Qancha yuramiz aka? Xohlasa bir 34 taga bermadik aka. Ozgina murosaqsak sotaveramiz. Demak 3.5 pulli bor telefon qilaversin-a? Telefon qilaversin. Xo'p, bunga nima deymiz aka? Nomerini olib beramiz o'rtoqlar, ikkov bitta akanigida. Bu yili nechi buni? 99 aka bu. 99-chi yil. 3000 kami bor deysiz. Kami bor. Jigulining puliga. Xo'p. Kraska bor. Bor, kraskasi bor. Ammo motor qadovoy ham yo'q ekan. Olgandan keyin ustiga ko'rsataman deb. Yo'q, yo'q, tayyor. Tayyor aka. Voy, mash. Qadovoy qabul qilmaydi. Morsigacha ham bor-da. Ha, hammasi. Ha, yasha. Siqlab kelsa morsaligacha bor. Qo'rqoqlik qilmaydi. Yaxshi. Yo'qdan bo'ladi. Qarayt bor. Motorlar konkret chiqdi. Bu mexanika? Bu plastiklar aka yo'q ekan. Plastoydan motorlar. Bo'ldi. Ya endi haliga haqiqatdan aytadi, yozib qo'yishadi. Jiguli syomka qilsangiz shuni puliga Nexia beradi dedi. Ha, ashu taqa so'ragan. Nexia syomka qilsangiz yaxshi Jiguli beradi dedi. Shunday. To'g'ri o'sha ekan. Xullas. Xulosa qilinadi uka. Yengilroq qilib beraman. Xo'p. Aka internetda ko'rdi-da, taqilganini bilek, aka. Balonlar yaxshi ekan. Balonlar yaxshi. 20 nechta gaz balon? 75 ta. Temir, temir. Bitta ayting chiroyli qilib aka. 2.5 ga bermadik aka. Sotmadik, sotmading. Ozgina yursa sotamiz. Bu yog'i tushundinglar o'rtoqlar. Nikam bor aka. Endi necha variant bo'lsa qilib berasizlar? Mol polni sotadigan bo'lsa, Rossiyadan haliga bo'ladi desa, 5 kun 10 kun murosa qilib o'ramiz. 10 kun 15 kun murosa qilib o'ramiz. O'zlar ko'rdinglar, avvalinglar endi bozorda sotilib ketmasa, albatta mana uflari bo'lsa, masalan, minaz aka. Ha, xudo xolos. Bering endi telefon raqamlarini. Ha, 88lik. Xo'p. 700, aha, 26 90. 88lik 726 90. Ismingiz Avazbek aka. Avazbek aka deb o'rniz qolsa, o'rtoqlar mana 2008 dan xohlaganlarchi, mana 2008. Mana 99-chi yil desa, 99-chi yil mana Jiguli'ning puliga mana turibdi. Aka bozoringizlar bersin. Dokumentlar joyida ekan. Joyida ekan. Generalni ham oformadan bo'laveradi ekan. Qani navbatdagisi Nexia qani bismillah deb boshlaveramiz. O'rtoqlar Sons gibrid motor ekan. Yiliga necha ekan? 2011. 2011-yil o'rta kraskani bitta ayting. Kraskasi polnasi sujet qilingan. Ha, kraskasi polnasi sujet qilingan ekan. Bo'ldi. Ko'rtursizlar oldilarni. Tayagan, udaregan joytlari yo'q. Joytlari. Shampan bo'lgan o'shani o'zgartiraveradi. Xo'p, aka bu rul gidravlika viskansenermi? Nima deysiz? Kondisionersiz? Yo'q, bes kondisioner. Luks bes kondisioner dedim buni. Shunaqa deydi-da. Motorda ishi yo'qmi aka? Motor qadovi zo'r. Gap yo'q. Shuning bor ekan-a? Shunga bo'lib turibdi. Ko'ringlar, salonlar, sidena chexollar, linoleum, polik. Xullas, chotki ideal mana. Salonlar nima deyapti o'rtoqlar? Ko'ringlarcha. Qancha yurgan bu? 471 ming. 471 ming yurgan. Tonirovkalar qilib qo'yishgan orqaga. Xo'p, rangi qo'ygan, chirigan jo'tlar yo'q. 100 talik temir bo'lgan. Xo'p. Ko'ringlar, yangi magnitolar qo'ydingizmi? Ha. Yo'q. Taglarni ko'rib turibsizlar. Hamma chumka qilmadim bekdan. Ko'rsa urilgan, urilgan jo't yo'q. Hadoyda ishi yo'q. Hadoyda ishi yo'q. Korobka butun. Olgandan keyin bazar qimini o'radim. Shunaqa. Necha dizelni? 2011. 11. Gapiring endi, nima deymiz xudo xohlasa. 2000 puli borga 6 oyga 6000 beraveramiz. Variant. Variant. Hech qanaqa foiz qo'shilmaydi-da, aka. Yo'q.
Agar ana sizlarga variant 2000 pulinglar bormi 6000 ga 6 oyga qo'yib beraman deyaptilar ana. Xudo xolosa ish bitirishga bo'lsa, ishlar ishinglar, mashina keraklar. Nima deydi hali biznes boshlab qo'ygan, meni mashina kerak. Shunaqa. Mashina olsa biznes bo'lmaydi. Biznes qilsam mashina kerak. Ana shularga zo'r mana 2000 o'zi naqdga qancha? Telefonlar 77'lik 308 25 telefon qila olasizlar. İsminiz nima aka? İbrohim. İbrohim aka deb murojaat qildilar. Hamma dokument joyida. Hammasi joyida. Yashang, bozoringizni bersin aka. Rahmat-a. Ha. Xo'p, BMW kimdan aka akalar? Sizlardan emas. O'rtoqlar, mayda BMW BH bor ekan. Rasali drift qiladigan modelidanmi? Drift show'da ko'rganman. Rasa drift qilar ekan mana shu modelidan. Egalar shu yerda edi, egalar ketib qoldi. 3 M3 mi? Xullas shu bo'lsa kerak. Egalari kelsa obzorda qilamiz. Navbatdagisi mana Bordeaux rangda aka. Yili nechi? 2011. 2011-yil. Nima deymiz aka mashinaga xudo xolosa? Holati yaxshi. Holati yaxshi. Kraska bor, aka. Ha, orqa kirilo usti. O, orqa kirilo dos bilinib turibdi-da. Kirilo bor. Mana bu yoqlar yaxshi, aka. Ash oldida ham bor. Mana oldida ham bor ekan. Xo'p, ya bu eng lyuksi. Yevras. 1.5 mi bu? 1.6 donusi yevro. Ha, 1.6 donus motor, mana ko'ringlar. Kondisioner, xullas eng fulli. Balon akan deydi-da, aka kamchilik. Balon, ha. Temir balon. Gaz baloni bor. Temir? Ha, temir. Gaz balon. Ko'ringlarchi mana. Linonim, Pollux, Sidenada hamma yo'q. Qancha yurgan aka? 426 000 shunaqa. 426 000. Ha. Bosvaring. Hop. Orqa vidrini bir ko'rib olinglar. Puliga necha pulda boramiz aka buni? 4000 ekan bu. Qancha? 4000 ekan. 4 kelishtirib beriladi ana. Yaxshi. Ko'ringlarchi, nechtalik bu dedingiz? 90 talik, 100 talik shunaqa. Gap yo'q. Hop. Mana taglari shunqa qilib qo'y. Mashina polnimi shunqa? Polni. Polni shunqa. Bo'ldi. Tur kam bor, necha pullar beraveramiz aka? Xudo xolosa. Qanchaga sotmadingiz? Narx bo'ldimi aka? Kelishamiz, telefon qilishamiz. Beringchi telefon nomer? 99lik. 99lik? 008-78-78. 008-78-78. Ismingiz? Ilyos. Ilyosbek yoki Ilyos aka, murojaat qilsangiz, dokument muammo yo'q. Hamma yo'q joyda. Bitta variant ham qilib berasizmi? Kelishamiz. Bo'ldi, bozor. Xo'p. Xo'p, navbatdagisi o'rtoqlar, Nexia, xudo xolisa bir Sons Trambler, Luxe Biz Consigner varianti, aka? 2008. 2008. Ana sizlarga, o'sha oxirgi chiqqan yillarida, oxirgi partiyasi deydimi? Kraskasini aytaverasiz endi. Bitta eshikda bor. Bitta eshikda bor. O'ng tomon. Qolgan joyi ham toza. Gap yo'q, qarasang. Shu germetikalar bilan to'rt o'rtoqlar. Motorlarda ishi yo'q, aka, xudo xolisa. Yo'q. Gap yo'q. Hop, balonni yangi qo'yibsiz a? Qara balon. Alcha balon bo'ldimi? Alcha balon. Alcha balondan vasiflar. Shunqa bormi? Bor aka, shunqa qilinibdi. Linonim, Pollux, voyndagi mana lyuksi. Sizdan chexollar qilingan, mana 507780. Shu o'zini halol probega. Halol probega. O'zini halol probega o'rtoqlar, mana ko'ringlar. Yaxshi. Temir balon. Nechtalik? 100 talik. 100 talik temir gaz balon o'rtoqlar. Orqasini ko'r, orqasi ham yaxshi, xudo xolosa. Xo'p. GBA hamma dokumentlari bo'lgan, aka? Hammasi bo'lgan. Mana. Taglarim bemalol. Zapaskalargacha bor. Xo'p. Xudo xolosa aka, nima deymiz narxiga? Hop, 5200 deyapmiz.
4700, 4600 kılıp etti. 5200 kem vardı yapsız. Nafke bolsa 4700 lige bir varız. 4700 versin bilip kessin. Bol. Yetmeyen kasaçı. Nesege, ozu nesge kılıp etti de vermeyen ma. Variant ki yok. Kanı telefon rakam? Telefon rakam. 94 lig. Hop. 150, 74, 74. 94 lig, 150, 74, 74. İsminiz mi? Abdülmutal. Abdülmutal bu adım orjit kılıklar. Hamma dokument joyida, muammo yo'q. O'zingizni mashinangiz, ha, xudo xolosa. Bozoringizni bersin, ha. Rahmat. Bu ham sizda. Manda. Bo'ldi. 2006 toza kraska yo'q. 2006 toza kraska ekan o'rtoqxona. Bu eng super ekan, ha? Konditsioneri bor. Hamma yo'q ishlaydi. Hamma sharoiti bor. Tozami bu? Toza kraskasi yo'q. Oba. Hozir toza mashina ko'rib tursa bilinib turadi mana. Chotki saletni olib turibdi. Ideal. 2006-yil o'sha sizlarga yozib yuboringlarcha menga mana shu qora buferlisi yoqadi. Chiroyli turadi. Nexia oqqa qora bufer. 6000. Bufer deylik. 6200 kim bor? Qancha dedingiz? 6200. 6200 kelishtirib beringlar. Ko'ringlar, ichlari ham mana chotki turibdi ekan. Sizlarga qanaqa Nexia yoqadi? 2006. Qora bufferlisi yoqadimi sizlarga? Shuni kamitga yozib yuboringlar. 180459 ko'p yurmagan. Yaxshi. 80 ming yurgan. 180 ming yuribdi-da? Hozir yurgan. O'sha toza o'ziniki-a? Bu nima? Ko'p turgan mashina shekilli-a? 180 ming yurgan bo'lsa qaranglar. Kamerasi ham bor ekan. Shunka bo'lgan-a bu yerma? Nechta bu? Bo'lon 90 talimi, 100 talik ekan bu. Ay, yaşan. Ay, toza maşın. Dolar. Nimaga 6000 deyaptilar desam, 6000 biz kemi bor, tushib beramiz. Mashina haqiqatan nimayu? Albatta kelishiladi-yu, lekin mashina ham boshqacha ekan, xullas, xudo xolosa. Ha, butun turibdi ekan-a. Kamchiligi shu bitta mana balon ekan-da. Bu yaxshi. Yaxshimi? Sezimga yaraveradimi? Yaxshi balon. Kapron balon. Xo'p, 6200 kam bor deyapsiz. Naqdga misol uchun 5 dan yo'q, yo'q, bitadimi, amaki? 5 dan bitadi. 5 6 atrofida. Nima qilamiz? 6 atrofida kelishamiz. Qani, telefon raqam bering. O'sha 74 74. Aytavering yana bitta. 150 74 74 94 lik. 94 lik 150 74 74. 74 telefon qo'llaringizlar, dokument buniki ham zo'r. Tak bo'ladi. Nazaringizni bersin, amaki. Rahmat. O'rtoqlar, navbatdagisi ko'ringlarchi, o'sha GK2 dedimi? Mokri rangdagi Nexia 2. Aka, yili nechchi buni? 15. Nechchi? 15. 15-yil. Kraskani ayting. Kraska 50%. 50% kraska. 50% kraska. Gap yo'q. Xo'p, nima deymiz aka mashina haqida? Bu eng o'sha eng lyuksa. Bura 6 motor. Buralı konditsioner, gidravlik rul. Hamma sharoitlari bor mana, ko'rib turibsizlar. Xo'p, oldi balon yangi ekan. Ha? Mana tamoman oldi balon. Yaxshi, orqasi rabochi balon ekan, mana ko'rib turibsizlar. Avrotlari bor, Pioner kalonka radar. Xo'p, antiradar bor. Pioner kalonka magnitofon ham bor. Yana nima navroti bor aka? Rul. Mali bu mu? Mali bu rul. Mali bu rul. Ma disla ko'ringlarcha, mana knopka ekan oynalari ham. Sidini chexol. Banalar ishlaydi multirullar? Ana ishlaydi. Yurgani qancha aka? Yurgani mana anaqa qo'yilgani, tablo yangilangani uchun 500 ming, o'ziniki 360 ming. Haqiqa xolali qancha dedi? 360. 360 ming yurgan mashina. Gap yo'q. Mana qanaqasidan bu? Spirit. Eng zo'ridan. Qanchaga oldingiz aka o'shani? Bu ancha oldi, bilmayman, qanchaga oldi. Boshqacha bunaqa. Boshqachasidan aka-da. Multilarda ham oladimi? Yo'q. Qaysida bitadi maki dokument? Xo'p, nechtalik bu? 100 talik.
temir balon hamma va hamma taklifda bo'lgan. Xudo xolasa chiroyli qilib kelingchi bu yerga. Chiroyli qilib aytingchi narxini. 5.5 ming. Tomada bagajda bilan. Qulog'imni ichiga kirib ketyapti shu ovoz. Qancha? 5.5 ming kami bor. 5.5 ming kami bor kelishtirib beriladi aka. Qanchaga kelishib olamiz endi xudo xolasa aka 5.5 deyapsiz. Kelishib ketamiz aka. Klassikasi bor, ashuncha. 5 dan tushadi naqdga. Kelishamiz. Variant qilib berasizmi? Yo'q. Keliraklar. Bank qilib bering. Hozirda 1200 dollar o'zi variantga beradi. Klassikasi qaylarda dedingiz? 50 dollar variantda. Bosida chaqatib beradi. Undaqalari bo'ldi. 5.5 kam bor telefonda qilib ovoringlar, mokriy mana cho'tki xudo xirzi kamchiligi yo'q mashinada. Aka buni mazza qilib buni o'radi. Bering telefon raqam. 93lik 067 287 285 85 ismingiz? Ali Mardona ya Mardonbek aka. Mardonbek aka deb murojaat qildi. Aka bozorni bersin-a, rahmat a. Mardona biznes. Ikkala bozorga tashkil qilib kelinglar. Andijon shahar temir yo'l vokzali. Qator yoshil yo'llar. Mana bozorga sizdan aka bu? Sumka qilib ketsak bo'ladimi bu? Bu hammi? Sizga olgan mashinangizni qo'yasiz. Qulog'i egasiga yo'l orasiga kelinglar. Tez qulay hamda oson. Polizga qo'shaman. Xo'p. Endi xushab tursiz bo'ldi. Xo'p, o'rtoqlar, ko'rib tursizlar holatini ideal qilib chiqishibdi aka. Yili nechi buni? 15. 15-chi yil. Kraska kapotda bor, bitta tomon kirlasida bor. Kapot kirlovda bor. Bura 6 motor aka, xudo xolasa. Bu nimadanmi aka bu? Prosto. Konditsioner ham yo'q, mexanika. Prosto. Prosto edi ana, ko'ringlar. Lekin yangidek bo'lib turibdi. Bu yangida 52 ming yo'lgan. Qancha yo'lgan? 52 ming. Ikkala bo'lib tashkil qilsamiz bor kelinglar. 2 mingga bu. Ko'p qo'ygan shekilda. Ya, 2 mingga. Yurmapti o'rtoqlar, to'g'ri 52 ming bo'lsa. Sug'urta xizmati olinmaydi. Sug'urta xizmati olinmaydi. Pullar ikkala bo'lib tashkil qilinadi. Kelinglar, kelinglar. Rasto. 30 million, 20 millionlar. Pul olayotgan odamga sug'urta yo'q. Hech qanaqa qo'shimcha narsa qo'yilmagan-a? O'ziniki. Zavod qanday chiqqan bo'lsa shunday. Shumka bo'lmagan-a? Shumka bo'lgan. A shumka qilib qo'yishgan. Xo'p. Qaraylarchi, sidinalari ham o'ziniki ekan-e. Ya maladets, ko'ringlar. Sot mashina oldi, sot nechta sotdi bu? Ya yo'q. 52 ming dedingizmi? 52500 bo'ldi. 52500 ga. Metan qo'ygansizlar? 2020 da. O'n qaranglar, eshiklari ham. Zo'r, zo'r. Nechta gaz bo'la? 90 talik mashina, 100 talik. Zapos gazni qaranglar. Oh, voy. Ha, legendalarda endi bunaqasini topish ham qiyin bo'lib ketdi, aka. Salonda yuzib chatqasi ham almashmagan. Motorga. Motor ham qilinmagan, almashmagan. Chatqalar ham almashmagan. Hamma yo'q o'ziniki. Xo'p. Nima deymiz aka? Narxiga bir kelishtirib ayting oma. 6700. Qancha? 6700. 6700 kelishtirib beriladi. Xudo xolasa mazza qilinadi aka. Ha, bo'ldi. Tak. Qayoq? Aka, naqdga 6 dan tushadimi? 6 dan olsak. Yetmay qolsa-chi? Variant qilib berasizmi? Bo'ldi, barter yo'q. Bering telefon raqami. 94lik. 94lik. Hop. 0008. Ismingiz? Mahmudjon. Mahmudjon aka, bu ham sizlardanmi? Ha, bu ham biz. Navbatdagisi, bu yili nechi dedingiz? 15. 15-chi yil bu-chi? 9. Bu 2009-chi yil. Buni ham Sons gibrid motor bu, ha? Ha. Bu konditsioner. Lekin konditsioner. Konditsioner ham ishlaydi. Gidravlika. Kraska. Hozir. Qara, yana 260 ming yo'q. 260 halol. Gapi yo'q. Puli qancha buni? 5800 dan. 5800. Bitta aybi shu yil ekanda, aka. Yil ekan o'rtoqlar, bu yilda. Hop, 2009 ekan. Konditsioneri ham ishlaydi. Konditsioneri ham ishlaydi. Ishlaydi o'zi. Voy, mashalloh. Bu ham shumka qilganmisiz? Yangi bo'lgan. Bu shumkasi bormi? Bor ekan, bor ekan shumkasi.
Salonda. İşte Nexia'larda ne varsa bu. Kub Nexia'larda bolada. Hop. Şu polni şu kamaşın ha zapas grafik. Ne istelik bana? Üstelik temir. Gap yok. 5800'dan tushib beramiz. 5800'dan tushib beramiz. O'rtoqlar. Telefon nomeri beraman. Xullas, xolasanglar, mana 2015ni zo'ridan olinglar. Bu 6700. 700 mana 5800 kelishtirib beraman deyaptilar. Lekin pashti bir xil sostenasi. Buni aybi yillar eskiroq shu. Bering telefon raqam. 93lik. 176. 00. 02. Telefon qilinglar. Ismlari? Anasxon. Anasxon aka deb hozir. Buni ham dokumenti hamma yo'q joyida. Bozoringizlar bersin aka. Rahmat. 2009-yil mana Nexia 2. Bu qulayroq variant aka. Yengilroq. Bu Biskansener, ha? Lüks Biskansener. Nima deysiz? Prosto gidralik. Prosto gidralik. Bura 6 motor. Bu ham tozami yo bormi? Yo'llarda petna o'chasi bor, oldi ketib bitdi butun. Galtaga 100% yo'q. Butun ha bular, ha? Armashmagan, translyatsiya qilmagan. Gap yo'q. 80 tali temir. Balonimiz bor ekan. Yurgani? 22. 80 tali temir balon. Sotiladi. 200 ming oshi yurgan. 268 ming. Bu o'sha aytganimizdek, o'sha gidravlik rul xolos. Ha, mana ulari mana men sarobka ekan, mana ko'rdinglar. Sidinalari ham juda chiroyli qilishibdi. Bozorga mana qiziqqanlar bo'lsa, ideal holatda olib chiqilgan mashina 2009-yil dedingiz, ha? Mashina polni ana taglarni ko'ringlar. Mana bemalol. Gazi nechta? 100 talimi? Temir. 80 tali. 80 tali temir gazi. Bekitingchi orqani bitta ko'rsatib beray. Stalnoy rangda mana kim oldi xudo xolosa. Qanchaga berar ekamiz buni? 5000dan tushib beramiz. 5 5dan tushib beramiz. Buyog'i telefondan aqlinadi. Kelib ko'rib, minib ko'rib olaverasizlar. Katta bo'ladi, yangi motori zo'r avtomotorasi. Olgandan rasvot qilmaydi. Nima qildi hozir maza qilmaysiz. Bering telefon raqam. 93. Xo'p. 176. Xo'p. 002. 000 2. Telefon qo'larsiz. Anasxonaga deb hozir ko'ring. Bozorga kirsin. 2014. Navbatdagi o'rtoqlar akamizdan xudo xolisa bu 1.6. 1.6 motor. Yiliga nechi? 2010-yil ekan o'rtoqlar. Kraska qanaqa aka? Kraska 20% kraskasi bor. Lüks Biskansener degani shu bo'ladi-da. Rul gidravlikki. Ha, ko'ringlar. Nech foiz deysiz kraskani? 20% kraskasi bor. Oldilarda bormi yo'qmi? Mana shu krilovda bor. Mana shu krilovda bor. Balonimiz mana. Balon ekan deydi. Kamchilik aka. O'rta. Shunga endi bo'lar ekan-a? Shunga bo'lmagan-a. Xo'p. Mesorovka ekan ko'rib turibsizlar. Sidini chexol, polik, lino. Hamma yo'q bor. Aylana bozor yuraveras tomosha qilar. Qarzdor o'z telefon. Ko'rib turibsizlar. Qancha yurgan aka? 420 ming. 420 ming. Shu halol, ha? Ha, 420 ming halol naqa. Propan. Ha, bu propanda. Ha, metanmas propan. Tabletkada da, ha? Nechtali bu? 49 tami yo 60 tami? 60 ta bo'lish kerak. Yana o'rtada siz zapaska deb tushdi. Xo'p. Kengligini qarang orqani. Gaz bo'lmasa. Gaz bo'lmasiz, ha? Nechil aka? 10, 2010. Shart brekda qo'ydi ham tiqib ketdi. 4,5 ming deb. 4,5 ming kelishtirib beriladi. Yaxshi. Kraska 20% kraskasi bu. Bo'ldi. Aka, mashinada nima kamchilik aytavering o'zingiz. Mana endi mashinada kamchilik yo'q. Bitta balonni almashtirish kerak. Motor yangi qilingan. Ha, tayyor. Motor tayyor, ha. Bo'ldi. Bering siz telefon raqam. 94lik. Xo'p. 629. 1390. 629 1390. Ismingiz? Shohobid. Chiqirg'ondi mashina Shohobid. Shohobid aka, o'zingiz. Aka, bozorni bersin-a. Rahmat-a. Generalni ham bera olasizmi? Keraveradi. Bo'ldi, aka. Ha.
Egalarini topdik, mana kelishdi BMW-ni. Buni hali ko'p hali driftchilar haliginga mana shunaqa modelni ishlatadi, aka. Qanaqa model ekan bu? Bu Troyka E36. E36 o'zingiz ham drift qilasiz shekilli, ha? Bozgina bor. Balonlari ham o'zi kuyib qoldi, haliga drift qilaverib, aka. Xadovoylar ham shunga moslanganmi yo? Xadovoylar yangi. Yangi? Qo'yganmanmi yo? Gap yo'q. Buni zapchasini qayerdan olasizlar aka? Zapchasi ham yo'qdi, serobozda. Ularniki bor-a? Yo, boshqa mashinalarga tushaveradimi? Yo'q, yo'q, o'ziniki aka. O'ziniki? Ham yo'q, rodnoy. Nechchi dizelini? 93 aka. 93 yil o'rtoqlar. Gap yo'q, buni ko'ringlar. Salonlar. Oyna ko'targichlar knopkami? Knopka ishlaydi. Oldi, ha? Sidinalari ham o'zinikimi aka? Ham yo'q, rodnoy aka. Temirmi keldi? Yo, gaz yo'q, amakajon. Nima, benzin yo'q? Ha, benzin, benzin. Pioner aka, o'rtada kolonkalar. Biz 8 ta. 8 ta. Shaharda ichiga, uyoq endi yurishga qara. 8 ta edi ichiga. Shaharda ichiga. Shaharda ichiga. 40 motor aka. Gazga bo'laganmi? Ha, bo'ladi. Aka, kapot startingchi ko'ring. Bitdi. Bu salarga bo'lmaganmi? Yo'q, amakajon, benzin. M40 motor. Kecha motor qo'ydim yani. Qanaqa motor? M40 motor ekan. M40. BMW M40 motor, ha, shunaqami? Bu ot kuchi qanaqa aka? Ot kuchi 90 103 tami shunaqa, 97 tami. Orqa tortdi-da? Ha, orqa tortdi. Bu atmos turbosimi shunaqami aka? Yo'q. Bu prostoyda, ha? Turbo kompressor. M40 motor. Turbo kompressor. Bo'ldi. Ammo o'zini bitta ham o'zinikida, hech qanaqa bunaqa qilinmaydi. Dedilar ekan. O'zini radiyo. Demak, go'nishda emas, o'zimiz buni yurgandik. Ha? Ammo kishini o'tib olay. Rasxoti yengil. Dokumentida biz nomeri yozilgan motor. Aka, kuzupi yaxshi, ha, kuzuplari, bamfer. Puli 4000 kami bor aka. Bamfer kraskaga o'tmaydi? Ha, buni qo'l bamperda nima qilib yuborishga, shpatlovka qilib, kraska qilib yuborishga nima? Tumankalarini ham o'zinikini qo'yib qo'yganmanda. Xullas, mashina mazaq qilinaveradi, aka. Hozir mashina minadigan zo'r holatda. Necha yilligi balon, aka? 16 yillik. 16 yillik. Aha. Salonida ozgina jicha rasxoti bor, apshipkalari. Borini aytyapsizlar, mana. Ochilmaydi, aka, eshigingiz. Uchkasi sindirib qo'yishibdi. Xullas, aka, mashinaga jicha rasxot bor, aka. Bor ozgina. Rasxot bo'lsa mazaq qilinaveradi, xudo xolos. Motori hadoy idealni, chiroyli. Orqasini ham ko'rsatib beraylik. Polilar. Polilar, ha? Oldi poli. Mana tagini ko'rsatib qo'yaylik-chi. Mana tagi ko'rib turibsizlar, o'rtoqlar. Zapaskasi yo'q ekan. Yo'q, zapaska yo'q. Xullas, men сразу kamchiligi balon ekan, aka. Ha, balon, ha. Balon endi salon palon, xullas, ozmoz rasxoti bor, endi o'tib berasiz, aka. 4 kami bor, deyapsiz, qancha dedingiz? 4 kami bor, deyapsiz. Bo'ldi. Uchava bitar. O'shan. Chunki motor kecha motor olib kelib Qo'qondan yangi shunday motor olib kelib qo'ydim. Ha, u motor yangi motor. Ha. Motori 800 dollarga motor olib kelib qo'ydim. Qo'ndan yo'q, tansanellari ham bor edi. Gap yo'q. Qo'qlaydigan odam bo'lsa, tansanellari ham beraman. Voy, bo'ladi. Bering telefon raqam. Ha, 94 lik. Xo'p. 104. Xo'p. 87 90, ha, 92 87. 104 92 87 ismingiz? Xayrulla. Xayrulla qadim murojaat qildi, xudo xolisi kelishtirib beriladi. Xudo xolisi. Sotilib ketmasa telefon qilib olib olinglar, video chiqquncha. Aka, bozoringizni bersin. Dokumentni nima qilamiz? Dokumentni o'zimizning nomimizdagi. Bemalol bitaveradi. Xohlagan. Dadamni nomida. Rahmat aka, bozoringizni bersin. Ha. Ismingiz nomi nima ekan? YouTube'dan Avto Shahar kanali. Avto Shahar. Sog' bo'ling aka. Xo'p, xo'p. Bitta qarab qo'yasizlar aka. Jiguli'ning puliga Nexia berib yuboraman, deyaptilar. 98-yil yurib turgan mashina. Gap yo'q. Kraskasi bor. Kraskasi. Bitta orqaga tushirib olinglar mazni. Ha, ko'rib turibsizlar. Bir ko'rsatib turing ungacha. Sons Trambler 2,5 ming deyshapti ekan endi. Yana tushib beringlar. Jigulini puliga o'rtoqlar mana. Qancha?
Sizlarga mana mashina 2,5 ming. Bozorga chiqsak ham donotini yaxshisini 2,5 ming. 2,5 ming, 3 ming deyapti-da donotini ham zo'r. Savol, mana siz yozasizlarki, Jiguli olsam undan Nexon yaxshi, bola ustun deydi. Sizlar mana ko'ringlar, mashinani. Endi yozinglar mana 2,5 ming. Kelishamiz deyishyapti. Shuni olgan yaxshimi? Yoki Jiguli olgan yaxshimi? To'g'rimi? Endi yili yaxshi boshqa. Yozasizlar. Rahmlar ham bor-da, bundan Jiguli yaxshi deydi. Senga bitta fikringlarni. Baba. To'rtusa orqasi qayt qizil ekan. Gazi nechta? Temir, ha? Kapro. Ruxsati bor. Zot. Xo'p. Motor hadi o'yna ayting aka bizga. Bitta balon yangi. Xo'p. Bitta balondan muammo yo'q. Motor yaxshi, zo'r emas, yaxshi. Hado ham zo'r, pastda bitta rolovoyda sarovat. Xullas, bitta puliga yarasha. Puliga yarasha. 2,5 ming kam bor. Kam bor, 2 dan qiymatda 2,5 ming bo'ladi. 2,5 ning 2 ning orasi kelishamiz deyapsizlar. Xo'p. Naqd pulga sotiladi, zarurat beryapti. Naqd pulga. Faqat naqd pulga. Keyin yana bitta telefon nomerlari, mashina nomeri, mashina 99519667. Ismingiz nima aka? Mirsaid aka deb murojaat qilinglar. Damas ham bor. Uyamizda. Yili 2023 ekan, yurgani 8,5 ming. 9 ming deb qo'y, 8,5 9 ming. 9 mingdan iborat. Gazi bor. 20% kraskaga o'rtoqlar 7,5 ming deb narx qo'yishibdi. Ana, 7,5 kelishlaringmi? Kelishlar. Qayerda kraska aka? Kraska esa mana shu bir tomon orqa bilan yon tomonda bor. Bor, bo'ldi. O'zi ko'rib olaveradi xullas. Tepasida kelib ko'rib pul sanaveradi, xudo xolasa. Endi biz bir ko'rsatib ketish bizdan o'rtoqlar. Sumka endi qilamiz, ha? Sedenachi xol polik patolog matolog hamma obshivkalargacha bo'lgan, ha? Gazi 65 talik. Gazi 65 talik, gazi bor. Zo'r. Ana tayyor ekan, xudo xolasa. Agar 7,5 ming 200 7,5 mingdan 200 tushib bering, balon qo'yib beringsa qo'yib ham beraman, 2,5 ming pul bo'lsa bank ham qilib beraman. Variant yo'qmi? Yo'q, naqd faqat. Bank na. Telefon raqam 99519667. Ikki mashinaning dokumentlari joyida. Joyida. O'zimda bitadi bu ham, bu ham chetda bitadi. Aka bozorimiz bersin-a. Rahmat.